Milliy brendda turibsiz o'zi. Albatta. Logotiplar ko'rsataman. Tanisangiz, nima ishlab chiqarishini topsangiz, sovg'alarimiz bor. Miller o'sha ikki chuqur biz o'zimizdan yeganmiz. Miller shokolad, vafli shokolad. Euro brend bu hali коробка, упаковка narsalar. Kardon nimalarda, наклейка lar. Bor, o'zimizga yana shokoladlar bor. Shokolad, Milliy kola, kola. Milliy kola, suv. Ta'miga ham baho berib ketasiz. Ta'mi нормальный ta'mi, yaxshi. Birovni har kuni yeymiz. Bu brendlar qayerda ishlab chiqarishini ham bilasiz, qayerga tegishli. O'zi qayerdan yeymiz, lekin Toshkentdan erta kelishini bilamiz. O'zbekistonda Ha, milliy O'zbekistonda. milliy brendligi shu Milliy muhim. brend. Shokoladli. Shirinlik. Shirinlik. Birondan eshitmagan ekanman. Bilmadim buni anig'ini. Skuter va motor dedilar. Birlik bu kitob nimasi menga taklif qilishgan. Birlik kitoblar do'koni. Yuksalishdni bilamiz-u, lekin bu Nima ishlab chiqarish? Bunisini bilmayman. PayPal. Akajon, kattakon rahmat ishtirok uchun. Sog' bo'ling, aka. Akajon, ishtirok uchun, Akajon. milliy brendlarni taniganingiz, tanlaganingiz uchun kattakon rahmat, akajon. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, charchamang.